Qadrli obunachilarimiz, chorvador aka-ukalarimiz, haftaning seshanba 7-aprel sanasida turibmiz. 10 bosh Begovoddan kecha tushgan bo'zalarimiz ko'rishinglar mumkin. Gavda boshlari biri 15 plus, eng pasti biri 10, biri 5 plusga olaverasizlar eng pastini, eng kichkinasini. Ko'rishinglar mumkin bo'zalarimiz sifatlariga, kalla boshlari, hamma narsasi чётко bo'zalarimiz kelgan. Mana oyoqlari ham baquvvat baquvvat. Mana ko'rishinglar mumkin orqalardan. Mana bularning narxlariga keladigan bo'lsak, Chorva Otabekdan chiqdi deyishsa, 12 ta viloyatga доставка si bor. Bepul qilib beraman. Доставка si o'zimdan. 10 tasini bir joyga olaman deydigan akalarimizga 16 million 200 mingdan barakasi bor. Aloqaga chiqsan bo'ldi. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqami. Manzil Namangan viloyati Uch tumani, Yorqo'rg'on qishlog'ida turibdi bo'zalarimiz. 16 million 200 mingdan 10 tasi bir joyga boqamiz deydigan akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bo'zalar yaxshi, yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor. Sog'lig'iga 3 kun garantiya beramiz bo'zalarimizga.